Olamadım. Aç kere açın. İçine aç kere bunu. Aç et lan oğlum. He. Kaydı mı aşımda kapağın? Ha böyle. Böyle böyle. Böyle. Yine bir şey yemeden olamaz mı? Bir kere ha. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Sizlar bilan bugun oziqa tarkibidagi quruq moddani mikrotolqinli pech yordamida qanday aniqlash mumkinligini ko'rib chiqamiz. Video ketma-ketligimizda bu jarayonni o'zimiz amalga oshirganimiz tasvirga olingan. Mikrotolqinli pech uzoq vaqtdan beri oziqadagi quruq moddalarni o'lchash uchun ishlatilib kelinadi. Ammo natijalar qanchalik to'g'ri? Ishlab chiqarishda oziqa, ratsion yoki silosda qancha quruq moddalar borligini tezda aniqlashga doimo ehtiyoj bor. Bu yemdan foydalanish kerakmi yoki yo'qmi, silos uchun yashil massani o'rish vaqti keldimi, silos chuquriga qo'yishdan oldin o'tni quritish kerakmi yoki yo'qligini tezda hal qilish imkonini beradi. Shuningdek, oziqlantirishda ratsionni aniq bajarish va uning tuzilishidagi xatolarni minimallashtirish uchun asosiy ozuqaning quruq moddasini kamida haftasiga bir marta aniqlash va ratsionni to'g'rilash zarur. Bu har qanday vaqtda oddiy va arzon qulay usulni talab qiladi va mikrotolqinli pech ozuqaning quruq moddasini oddiy, oson va arzon aniqlash imkonini beradi. Quruq moddani aniqlashning an'anaviy usulida ozuqa namligi va turiga qarab Ocho shkafida 60 gradus Selsiy maksimal haroratda 1-2 kun quritiladi. Shundan so'ng xomashyoda qoldiq namlikning yana 5 dan 10%gacha bo'ladi. Quruq moddaning aniq og'irligini aniqlash uchun namlikni 3 soat davomida 105 gradus Selsiyda yana isitib olib tashlanadi. Mikrotolqinli pechda oziqani quritish standart usuldan ancha tezroq va ancha yuqori haroratda sodir bo'ladi. Shuning uchun bu usul yetarlicha aniqmi degan savol tug'iladi. Bu savolga javob berishning eng oson yo'li standart usulda va mikrotolqinli pechda bir xil oziqaning quruq moddasini aniqlash kerak. Dummerstoff tadqiqot stansiyasi maslahatchilari guruhi 152 ta oziqa namunalarini guruhlar bo'yicha taqqosladilar. O't, sinaji, yangi o't, so'ligan o't, makka jo'xori silisi, silislangan lavlagi jomi va balanslashgan oziqa aralashmasi ratsion aniqlangan. Quyidagi jadvalda ushbu tadqiqot natijalari ko'rsatilgan. Mikrotolqinli usul va standart usul o'rtasidagi natijalar pasayish va ortish yo'nalishlarida farqlanadi va o'rtacha 1.52% quruq moddaga farqlanadi. O'rtacha mikrotolqinli pech standart usuldan 0.89% ko'proq quruq moddani ko'rsatdi. Har xil turdagi oziqalar uchun deyarli farqlar yo'q. Makka jo'xori yoki aralash ratsionda mikrotolqinli pechning natijalari deyarli har doim standart usuldan ko'proq edi. Boshqa oziqa guruhlari esa ijobiy va salbiy tomonlarga ega edi. Quyidagi jadvalda bu natijalarni ko'rishimiz mumkin. Dag'al oziqa misol tariqasida ko'k massa standart usulda 18.4% quruq modda ko'rsatilgan bo'lsa, mikrotolqinli pechda 19.3% natija ko'rsatgan. Bundagi farqlar 1.3% ni tashkil qiladi. Sinash, makka silosi, silislangan jom va to'liq aralashgan ratsionlarda ham xuddi shunga o'xshash farqlar kuzatilgan. Xo'sh, mikrotolqinli pech yordamida oziqa tarkibidagi quruq moddalar miqdorini aniqlash mumkinmi? Bizning xulosamiz mikrotolqinli pech quruq moddalar miqdorini biroz oshirib yuboradi. Shuning uchun natijani tuzatish kerak. Bu ikki yo'l bilan amalga oshirilishi mumkin. Quruq moddalar standartini aniqlash uchun mikrotolqinli pechda aniqlangan quruq moddani 0.89 ga yoki 0.975 ni mikrotolqinli pechda ko'rsatgan quruq moddaga ko'paytirish bilan aniqlash mumkin. Agar namunalar to'g'ri olingan bo'lsa va barcha ishlar to'g'ri bajarilgan bo'lsa, mikrotolqinli pech juda aniq natija beradi. To'g'ri ma'lumot olishni istagan har bir kishi quruq moddalarni aniqlash har doim bir xil o'qitilgan shaxs tomonidan amalga oshirilishini ta'minlash kerak. Xulosa: mikrotolqinli pechda quruq moddalarni aniqlash aniq usul bo'lib, boshqaruv ehtiyojlarini to'liq qondiradi. Haqiqiy natijalarga erishish uchun bu bilan shug'ullanadigan shaxs metodologiyaga qat'iy rioya qilishi kerak.
Ratsiyondagi quruq moddalarning to'g'ri tarkibini olish uchun formulalar yordamida mikroto'liqli pechda olingan natijani tuzatish kerak. Hisoblash ozuqa turiga va uning namligiga bog'liq emas. Bu faqat mikroto'liqli pechdan foydalanishga bog'liq. Biroq bu usul ozuqa tarkibidagi quruq moddalarni aniqlashning standart usulini almashtirmaydi. Bundan tashqari mikroto'liqli pechda quritilgan namunalarni keyingi laboratoriya tahlillari uchun ishlatish mumkin emas. Quruq moddani aniqlash tartibi. Usul quruq moddalar miqdori 15% va undan ortiq bo'lgan nam, dag'al va aralash ratsion uchun quruq moddalarni tezkor baholash uchun javob beradi. Qancha vaqt quritilishi namunaning asosiy tarkibiy qismlarining namligiga bog'liq. Shunday qilib, qalinroq qoya va makkajo'xori sutasini qismlari uzoqroq quriydi. Qurilmalar va materiallar. Bizga kerak bo'ladi: eritish funksiyasi bor mikroto'liqli pech, stakanda suv, plus-minus 1 gram aniqlikdagi tarozilar, asosan 5 kiloli tarozilar, natijalarni yozib olish uchun jurnal. Ish tartibi quyidagicha: mikroto'liqli pechni shamollatiladigan va quruq xonaga joylashtiring. Ozuqaning namligiga qarab gram aniqligi bilan 50 gram quruq oziq uchun yoki 100 gram namroq oziq uchun material oling va jurnalga yozing. Materialni idish ustiga teng ravishda yoying. Yemning namligiga qarab isitish uchun pechni 15 dan 45 minutgacha eritish rejimiga o'tkazing. Juda quruq material uchun pechga 1 stakan suv qo'ying. Namunani torting. Agar material siqilganda parchalanib sindirilsa, u quruqdir. Makkajo'xor silosi kabi juda bir xil bo'lmagan material bilan ayniqsa katta qismlar hali to'liq qurib ketmasligi mumkin. Bunday qismlarni qo'lda olish, siqish, namlik qolganligini tekshirish kerak. Quruq bo'lmasa yana 5 dan 10 daqiqagacha isitishni takrorlang. Yana vaznini o'lchang. Agar vazn o'zgarmasa, unda namuna quruqdir. Agar u o'zgarsa, uni mikroto'liqli pechga yana 5 daqiqaga qo'yish kerak. Quruq moddalar miqdorini foizlarda hisoblang. Quruq moddalar foizi. Gram quruq moddani ko'paytiramiz 100 taqsim boshlang'ich materialning vazni. Agar idish ozuqa bilan birga tortilgan bo'lsa, uning og'irligi albatta olib tashlanishi kerak. Quruq moddalar ulushi. Quruq material vaznini idish vaznidan ayiramiz hamda 100 taqsim boshlang'ich material vaznini idish vaznidan ayirib ko'paytiramiz. Videoda ko'rganingizdek, 100 gram silos namunasini olgandik, uni 5 minutdan boshlab qizdirib, vazni o'zgarishini kuzatdik. Hammasi bo'lib 35 daqiqa mikroto'liqli pechda quritish natijasida 35 gram quruq modda oldik. Bu namunada 35% quruq modda bor degani. An'anaviy laboratoriya natijasi esa 34% bo'lgan. Mikroto'liqli pech 1% ga adashgan. Video yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosing. O'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Videoni matn variantini Chorvachilik asoslari Telegram kanalida topishingiz mumkin.